xudaybiya hijratning oltinchi yili ham tugab borardi zulqada oyining ilk kunlarida janobi rasululloh sollallohu alayhi vasallam bir tush ko'rdilar bomdod namozidan keyin ashoblariga ko'rgan tushlarini aytib berdilar kim sochlari taqir olingan kim kaltalatilgan holda masjidi haramga kirib borishayotgan emish rasululloh sollallohu alayhi vasallamning tushlari vahiyning bir ko'rinishi hisoblanardi bu tush go'yo makkaga yo'l ochilganiga ishorat qilardi safar tadorigi boshlab yuborildi qisqa vaqt ichida bir ming to'rt yuz kishilik qurol yaroqsiz bir o'rda hozirlandi faqat arab odatiga ko'ra safar hamrohi sifatida qilichlarni taqib olishda xolos ichkarida sultonu anbiyo sallallohu alayhi vasallamning kuzatuvlari ostida mo'minlarning onalari bir joyga to'planishdi oysha hafsa ummu salama juvayriya va zaynab alloh hammalardan rozi bo'lsin o'zaro qura tashlashdi omad ummu salama onamiz roziyallohu anhoga kulib boqdi musulmonlar tez yo'lga tushishdi zul xulayfaga yetganda rasululloh g'usul qildilar labbayk allohima labbayk deya ehromga kirdilar qurbonlikka atalgan yetmishta tuyaga belgi qo'yib chiqildi o'rkachlardan bo'yniga qarata xiyol chiziq tortilib qon chiqarilgandi tuklari uzra qon qotib ko'rganlar bu hayvonlarning qurbonlikka atalganini bilishardi ba'zan ishorat sifatida bo'yinlariga bir narsalar ham osilardi janobimiz bilan birga ashobi kiromdan ham ko'plari ehromga kirishdi va yana yo'lda davom etishdi makkaning hokimlari bo'lib olgan qurayshning islom diniga va janobi payg'ambarimizga munosabati ma'lum xandaq jangiga kelayotganda yer yuzida islom dinidan nom nishon qoldirmaslikni xayol qilishgan bir yil ichida ular yaxshi bo'lib qolmagan albatta kabaning ziyoratiga keldik deilsa, marhabo biz ham aziz mehmonlarimizning yo'lini kutib turgan edik deyishlari amri mahol ammo janobimiz sollallohu alayhi vasallamning tushlari ham bejiz emas shunga qaramay rasululloh sollallohu alayhi vasallam qurayishdan har narsani kutar hatto bir urush chiqarishini ham ehtimol tutar shundan xavotirlanar edilar darhaqiqat usfon degan joyga kelishganida makka tarafdan bishir ibn sufyon kelib qoldi ey ollohning rasuli qurash sizning makkaga kelayotganingizdan xabar topgan sizni orqaga qaytarib yuborish masalasida birlashishdi qoplon terilarini kiyishdi zitivoda kutishyapti makkaga kirish haqlaringizni tan olmayajaklari xususida qasamlar ichishyapti Xolid ibn valid otliqlari bilan birga quroul gamimgacha yetib keldi deb xabar berdi rasululloh sallallohu alayhi va sallam achindilar essiz quraysh urush ularni yedi bitirdi meni boshqa arab qabilalari bilan yuzma yuz qoldirib o'zlari bir chetga o'tib turishsa bo'lmasmidi ular mendan ustun kelishsa istaganlari bo'lardi alloh meni ulardan g'olib qilsa to'p to'p bo'lib islomga kirishadi yoxud o'zlarida kuch topishsa urushishadi nima xayol qilyapti quraysh ont ichamanki alloh menga yuklangan bu vazifa uchun to'liq zafar qozonmagunimcha yo bu yo'lda o'lgunimcha mujohada qilaman so'ngra ashoblarining ko'zga ko'ringanlarini to'pladilar va bundan keyingi harakat tarzi haqida fikr so'radilar turli xil qarashlar ilgari surildi hazrati abu bakr ey allohning rasuli siz kabani ziyorat qilish maqsadida yo'lga chiqqan edingiz birov bilan urushish niyatida emasdingiz shunday ekan ayni maqsadda boraveramiz bordiyu kabani ziyorat etishimizga to'sqinlik qilishsa ana o'shanda urushamiz dedi janobimiz sollalohu alayhi vasallam bu qarashni ma'qul topdilar qani bo'lmasa Bismillah deb yo'lga tushaylik dedilar har ehtimolga qarshi jang qurollari keltirildi nayzalar tuyalarga yuklandi va yo'lda davom etildi. rasululloh sollalohu alayhi vasallam yo'lda makkaliklarga duch kelishni istamas edilar ularga yo'l yo'liqtirmaydigan boshqa bir yo'l bilan bizni eltadigan odam bormi deb so'radilar aslom qabilasidan birisi chiqib men oboraman dedi va yo'l boshlovchilik vazifasini zimmasiga oldi safar har xil mashaqqatlar ila davom etdi xolid ibn valid boshchiligidagi askarlar musulmon o'rdasining izlarini ko'rishdi va boshqa bir yo'ldan ketishganini anglashdi noiloj makkaga qaytishdi musulmonlar bu paytda makkaga eng yaqin joy bo'lmish xudaybiyaga -ge yetib kelishgan edi rasululloh sollallohu alayhi vasallamning tuyalari birdan cho'ka boshladi bir necha marta turg'azib yurishga majbur qilib ko'rdilar bo'lmadi qasvaning fe'li aynidi deyishdi hamrohlari rasuli akram sallallohu alayhi vasallam e'tiroz bildirdilar yo'q uning bunaqa qilig'i yo'q edi ammo filni to'xtatgan olloh buni ham to'xtatdi dedilar anglashildiki endi bu yerda dam olinadi qo'nishdi janobi rasululloh sollallohu alayhi vasallam tahorat ola boshladilar sahobiylari ulkan bir izdihom bo'lib to'planishdi ha nima gap deb so'radilar yo nabiyalloh bor suvimiz qo'lingizdagi meshtadir boshqa suvimiz yo'q deb javob qilishdi sultonu anbiyo janobimiz qo'llarini meshkopning ichiga suqdilar hammaning ko'z o'ngida barmoqlari oralaridan suv otilib chiqa boshladi xuddi yerdan otilib chiqayotgan buloq kabi butun o'rda olamlarga rahmat qilib jo'natilgan janobimizning barmoqlari orasidan qaynab chiqayotgan bu suvdan to'yib to'yib ichdi meshlarini to'lg'azdi hayvonlarini sug'orishga ham suv oldi o'rdada bu suvdan nasiba olmagan bitta ham jon qolmadi keyin payg'ambarlar imomi janobimiz sallallohu alayhi vasallam muborak qo'llarini suvdan chiqardilar suvning qaynashi to'xtadi chekilgan zahmatlarni unuttirguvchi ko'ngillarni tozalaguvchi qalblardagi iymonni kuchaytirguvchi bir mo'jiza bo'lgan edi bu u kunlarda yangi uylangan bir yigit bo'lgan jobir ibn abdulloh roziyallohu anhu oradan uzoq yillar keyin sochlari oqargan bir qariya o'laroq bu hodisani xuddi ko'z o'ngida bo'layotgandek aynan gapirib berajak o'sha şey kecha rosa chiroyli bir yomg'ir yog'di bunaqa holatlarda janobi rasululloh sollallohu alayhi vasallam bilolga buyurardilar u esa namozlaringizni o'z joylaringizda o'qinglar deb ovoz berar edi yomg'irli havoda oyoq ostini ko'rmasdan loyga botib netib kelishning mashaqqati bu tariqa o'nglandi har kim namozini tuyasini cho'ktirgan joyda o'qidi bomdod azoni eshitildi mo'minlar masjidga oshiqishdi namozdan keyin hazrati rasululloh sollallohu alayhi vasallam bilasizlarmi robbingiz nima dedi deb so'radilar alloh va rasuli biladi deyishdi qullarimdan bir qismi menga ishongan bir qismi esa inkor etgan holda tongga yetdi biz allohning rahmatila va ehsonila yomg'irga yetishdik deganlar menga ishongan yulduzning qudratini inkor etgandir ammo biz falon yulduzdan yomg'ir oldik deganlar esa yulduzga ishongan mening qudratimni inkor etgandir deb marhamat qildi dedilar o'sha şey kecha yoqqan yomg'irdan har tarafda hovuzchalar maydonga keldi xalq ularning tepasiga ke kelib hovuchlab hovuchlab ichardi ammo to'la zaruratga bu suvlar ham yetarli emasdi rasul akram sallallohu alayhi vasallamga bu holni tushuntirishdi janobimiz kelib chuqurroq bir hovuzchaning boshiga bordilar xalq u yerda to'plangan suvni ham paqqos bo'shatib qo'ygan edi rasululloh chuqurning chekkasiga o'tirdilar suv so'radilar uzatishdi bir miqdorini og'izlariga olib chuqurga purkadilar duo qilarkan idishda ortgan suvni chuqurga sepdilar bir o'q ok olib najiya ismli cho'ponga berdilar chuqurga tushib sanchib qo'yishga buyurdilar amir bajo keltirildi shu payt yerdan xuddi bir quvurdan otilib chiqqandek suv otila boshladi yuzlarni sevinch qopladi najiya chuqur ichida turib olib to'latib beraverdi odamlar meshkoplarni uzataverishdi yana bir necha kishi chuqurga indi shunga qaramay suv tobora ko'payib borardi atrofga toshar holga kelganida chuqurdan chiqishdi shu kundan to xudaybiyada turishgan muddatgacha endi suvsizlik azobini chekmaydigan bo'lishdi qurayshiylar rasuli akram sollallohu alayhi vasallamning xudaybiyada qo'noqlanganlarini eshitishgan edi muzokara uchun huzoa qabilasidan budayl ibn varqoni yo'llashdi payg'ambar janobimiz urush maqsadida kelmadik baytni tavof qilamiz qilamizu qaytamiz dedilar va avvalroq usfonda Bishr ibn sufyonga aytgan gaplarini ilova qildilar budayl Qurayshilar huzuriga musbat bir qanoat bilan qaytdi sizlar muhammad va uning do'stlari haqida shoshqaloqlik ila xulosa qilyapsizlar dedi holbuki ular bu yerga baytni tavof etish maqsadidagina kelishibdi quraysh uning gapini kesib qo'ydi urishish uchun kelgan bo'lmasa ham u zo'rlik bilan bu yerga aslo kira olmaydi arablar muhammad makkaga bilagining kuchi bilan kirdi deb ayta olishmaydi quraysh nomidan yana muzokaraga kelishdi payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam niyatlarini takrorladilar elchilarga qurbonlik uchun belgi qo'yilgan tuyalarni ham ko'rsatishar va ular ko'rgan eshitganlarini Qurayshga yetkazishar edi bu muzokaralardan bir ish chiqavermagach rasuli kibriyo sallallohu alayhi vasallam salab laqabli tuyalarga hirojh ibn umaya roziyallohu ni o'tirg'izib maqsadimizni bevosita o'zimizdan eshitsin deb Makka ga yubordilar hiroj shaharga kirib kelgach uni bir guruh odam qarshiladi tuyaning oyoqlariga qilich solib bechora hayvonni yerga qulatishdi o'ldirishdi navbat Hiroshni o'ldirishga kelganida ahodish qabilasidan bo'lgan kishilar o'rtaga tushib u bir o'limdan qoldi orqasiga qaytib janobi payg'ambarimizga voqeani aytib berdi bu orada quraysh yashirin jo'natgan va musulmonlarning tinchini buzish vazifasi yuklangan bir to'da qo'lga tushirildi ayblarini bo'yinlariga olishdi olamlarga rahmat bo'lgan janobimiz sollalohu alayhi vasallam hammasini af etdilar va qo'yib yubordilar so'ngra hazrati umar roziyallohu anhuni chorladilar makkaga borib maqsadimizni tushuntirib kelasan dedilar hazrati umar yo nabiyolloh quraysh meni o'ldirmasa deb qo'rqaman chunki ular meni ularga dushmanligimni bilib turishibdi qolaversa qabilam bani ariydan meni qutqarib qoladigan biror kimsa yo'q ammo men sizga quraysh qadrlaydigan bir odam sifatida usmon ibn affonni tavsiya etaman dedi hazrati umar roziyallohu anhuning g'oyat o'rinli bu taklifi qabul etildi usmon ibn affon yo'lga chiqdi hazrati umar bu masalada juda haqli edi uni ushlab olsa tilka pora qilib tashlashi mumkin bo'lgan quraysh usmonga nisbatan yumshoq muomala qilishi mumkin edi darhaqiqat shaharga kiraverishda abon ibn said usmonni ko'rib qolib tuyasiga mingashtirib makkaga olib kirdi hazrati usmon roziyallohu anhu ularga maqsadini anglatdi ey usmon xohlasang borib kabani ziyorat qilishing mumkin deyishdi unga yo'q dedi usmon roziyallohu anhu rasululloh sallallohu alayhi vasallam tavof qilmagunlaricha aslo tavof qilmayman vazifasini ado etgach orqaga qaytmoqchi bo'ldi izn berishmadi uni aziz bir asir sifatida tutib qolishdi izzat ikrom ko'rsatiladigan ammo chiqib ketishga yo'l qo'yilmaydigan bir asir bir necha kun o'tishiga qaramay hazrati usmonning qaytmagani har xil gap so'zlarga sabab bo'ldi uni quraysh o'ldiribdi degan mish mish tarqaldi rasul akram sallallohu alayhi vasallam ham g'oyat mag'zun edilar bir daraxt tagiga o'tirdilar ashoblarni chorladilar tarixda bayati rizvon nomi ila mashhur buyuk ahdlashma qilindi mo'minlar bitta bittadan kelib payg'ambarlar ichra eng buyuk payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning qo'llaridan tutishar edi va ey ollohning rasuli to o'lgunimcha yo zafar qozonilguncha qochmasdan jang qilishga so'z beraman deyishar edi bu paytda hazrati umar nariroqda nimadir ish bilan band edi rasululloh janobimizning bir daraxt tagida o'tirganlarini odamlar bitta bitta kelib qo'llaridan ushlab bir nimalar deb ketishayotganini ko'rdi o'g'li abdullohni bilib kelishga yubordi abdulloh chopdi odamlar bayat marosimini ijro etishayotganini ko'rib o'zi ham janobimizning qo'llaridan tutdi bir musulmon yigitga yarashiqli tarzda so'z berdi so'ngra yana chopib kelib dadasiga voqeani bildirdi buyuk umar roziyallohu anhu keldi u ham so'z berganlar orasida sharafli o'rnini Ke oldi keyin esa bir ming to'rt yuz inson bilan ayri ayri so'zlashgan rasulullohning ehtimol toliqqan qo'llariga dastak bo'lish niyatida tirsaklaridan tutdi uch kishi janobimizni rohatsiz qilayotgan daraxt shoxlarini ko'tarib turishdi ham soya hosil qilishdi ham bayat marosimining rohatla ado etilishini ta'minlashdi malaklar qanotlarini yoygan on edi bu payt yer yuzida bundan ham fazilatli bir jamoat insoniyat yaratilganidan beri ko'rilgan emasdi yana bir bor ko'rilmaydi ham kelgusi inadigan qur'on oyatlari bu ahdlashmadan buyuk mavloning rozi bo'lganini janobi payg'ambarimizga so'z berganlar aslida alloh taologa so'z berganlarini bildirajakdir ayni choqda yomg'irday yoqqan bu mislsiz rahmatdan nasibasiz biri o'zini ko'zdan olib qochish uchun tuyasining qorniga yopishguday bo'lib berkinib olgan edi shundoqqina ko'z o'ngida kelib turgan bu mislsiz ne'matdan bebahra bu kimsa jaad ibn qays edi shuring qursin sening ey jaad nima seni bunday yashirinishga majbur etdi bekinib turgan joyidan topib olingan o'g'ri kabi jaad boshini ilkis ko'tardi qo'rqinchli bir ovoz dedi qo'rqinchli bir ovoz eshitib bu yerga yashiringan edim mayli qo'rquving doim bo'lsin ey benasib inson bu yoqda bayat marosimi tugagan edi rasululloh sallallohu alayhi vasallam chap qo'llarini tutdilar bu qo'l usmonning o'rnigadir deya uning nomidan o'zlari bayat qildilar bu va'dalashuv to'la janobimiz sollallohu alayhi vasallam istaganlariday shaklda bo'lgan edi so'ngra ashoblariga yuzlandilar sizlar yer yuzining eng xayrli insonlarisiz deya mamnuniyatlarini izhor qildilar rasul المحبه هي رسول السلام يا حبيبي